Kompaniyamizda yoshingizni ham, ma'lumotingizni ham farqi yo'q. 18 yoshdan 80 yoshgacha bo'lgan insonlar ishlashib kelyapti. Ma'lumotni ham farqi yo'q. Qorovuldan tortib to direktorgacha qo'shimcha работа qilib ishlab kelyapti. Shu uchun siz ham kamgina harakat qilib ko'rsangiz, bemalol ishlay olasiz. Bizni kompaniyamizda hammasi qulay, oddiygina, qulaylik joylari ko'p. Любой ishda ishlab turib, qo'shimcha daromad qilib ishlashingiz mumkin. O'zingiz ishlaringizda mehmonda bo'lsangiz ham, sayohatda bo'lsangiz ham, ishxonada bo'lsangiz ham, dalada bo'lsangiz ham bemalol ishlab daromad qilishingiz mumkin, ozgina vaqt ajratsangiz. Mana огород imga kelib, toza havoda sizlarga kamgina videocha qilib, shu ma'lumotimiz haqida, proyektimiz haqida ma'lumot berib ishlayapman. Man 100% ishonamanki, hamma har bir qilgan ishni, birov qilgan ishni har bir inson qila oladi. Man qilgan ishni sizlar ham qila olasizlar degan umiddaman. Shu uchun profilimda Telegramim bor, o'ting, hammasini noldan boshlab o'zim o'rgataman.